Ko'tarilyapmiz. Vada. Yo'q, endi hozir jo'nataveraman hadi. Ha, bitta video qoldi, shuni ovozi jo'nataveraman hozir. Xo'p. Hop. Boburjon aka, ko'kmi buni rangi? Shunaqa. Ko'k ot. Bu ishlab yurgan ot dehqonlarga ham, arava kultivasiga ham ishlatib yurishadi, xudo xolasa agar olishsa. Ha. Bu aravada ishlagan otmi? Shunaqa aravada ishlab yurgan, tegi Qozog'istondan kelgan bu otni. Aravada ishlab yurgan. Yoshi necha yosh? 5 yashar. D39 mi nomer? 089. 089 ekan. 5 yashar. Tuyoqlari qora tuyoq ekan-a? Qora tuyoq, butun oyoq qo'li. Yeb ichishsi garantiya, xudo xolasa uyaltirmaydigan ot. Yoshi 5 ta. Yovoshligi. Tepadi. Yo'q. Buni ma'lumotlarni bering endi. Bu aravada ishlab yurganini bildik. Shunaqa. Xo'p. Tegi Qozog'istondan yoshi 5 yosh, tegi Qozog'istondan kelgan ot. Yo'g'onligini qarang buni. Yo'g'on ekan. Ko'klarini, orqalarini. Ha. Bola chaqaga ham. Meni yoshi yo'rg'a bu. Yo'rg'a. Yoshi yo'rg'a. 5 yashar. 5 yashar. Bo'yi? Bo'yi 1.55 ustida. 1.60 chiqmaydi, sal pastroq 1.60 dan. Yana kelib o'zligi o'lchab 1.55 usti, 1.60 ham chiqib qoladi. Chiqib qolishi mumkin. Ha. Yoshi, bo'yi, zoti. Zoti shu Qozog'istondan kelgan bu ot. O'zimizning Qorabayirlarga o'xshaydi bu anaqa zoti. Yevropa. Juda yovosh lekin. Yuvosh. Bola chaqaga ham vashshi maza qilib minib yurishadi. Yo'g'onligini qarang buni. Yo'g'on ekan lekin. Xo'p, yoshi ma'lum, 5 yosh, balandligi 1.55, 1.60 orasi. Yana o'lchov urishadi. Shunaqa, ha. Aravada ishlagan, yuvosh. Xolasa, shunaqa. Zoti qorabayir, ozgina smesh bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Narxi? Narxini 26 deb aytamiz. Narxi 26. Kelishsa, siylab beramiz. Sizni kanalingizdan kelishsa, xudo xolasa. Siylab Toshkent shahari ichida dastavkani qilib beramiz. Dastavka bepul. Nech pul taqalgan? Ana dehqonlar telefon qilib turadi, ana xabarlarni yozib turadi. 25,5 bersinlar. 25,5. Dastavka ham tekin. Dastavka qilib beramiz Toshkent shahari ichiga. Ot yiri ekan lekin. Yiri yo'g'on. Yo'g'on ekan lekin, oldilari ham yo'g'on ekan. Yeb ichishdan muammo yo'q, oyoq qo'li but. Ranglari ham chiroyli. Shunda 25,5 da 25,5 million bo'lsa, to'xtadikmi? To'xtadik. Dastavkalari ichida, shahar ichiga. Toshkent shahar ichida dastavka qilib beramiz. Orqalari ham chiroyli ekan. Bo'ynini sal ko'tara olasan, Bilol? Ke. Ha, oldilar yo'g'onlashar ekan o'rnidan turgandan keyin. Yo'g'on. Bo'yni pastga qarab qopti-da. Bo'ldi akalar, mana mana shunaqa ko'k ot qidirgan, aravaga ham ishlaydigan yuvosh ot qidirganlarga bo'lsa, mana sizlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 5 ta otni videosini qildik. Hammasini bir chekkadan qo'yamiz xudo xolasa. Mana nariga toyla, nariga jiyron. Bu 5 yoshlik. Hovanti ikkita bitta 5 qashqa bilan. Qoratoy. Mana, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana, yeb ichishtalari ham zo'r.